O'zingizga savol bering, azizlarim. Har kim o'ziga savol bersin. Vijdoni bilan ichingizda savol berib ko'ring. Biror marta Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni sog'inib yig'laganmisiz? Biror marta kechqurun tahajjud o'qib, "Yo Rabbi, yoshim o'tib boryapti, dunyodan ketyapman. Nahotki bir marta tushimda Rasulullohni ko'rmasam" deb yig'laganmisiz? Tushlarimiz ham alqov shalqov bo'lib ketdi. Yoshlarning tushiga sevgilisi, boylarning tushiga minadigan mashinasi, ayollarning tushiga taqinchoq. Kim nimani sevsa shu kiradi tushiga. Kim nimani ko'p o'ylanib yursa shu kiradi tushiga. Lekin Rasulullohni qancha o'ylanyapmiz? O'zlari aytganlar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min validihi wa waladihi wa min jami'in nas. Sizlar meni ota-onalardan ham ko'ra, shirindan shakar farzandinglardan ko'ra va butun insonlardan ko'ra ko'proq sevmas ekansiz, sizni iymoningiz mukammal bo'lmaydi deganlar. Iymonimiz mukammal bo'lishligi uchun biz Rasulimiz alayhisolatu vasallamni hamma narsadan ko'proq sevmoqligimiz kerak, azizlar. Dunyodan o'tishlaridan bir necha kun burun, ozgina avval, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Uhud maydoniga borib, Uhadoi Shuhudni ziyorat qildilar. Shahid bo'lgan Uhud maydonidagilarni ziyorat qildilar. Jannatul Baqiy qabristoniga bordilar. Haqlariga duo qildilar. Ularga qarab bardam bo'linglar deb salom berdilar. Biz ham sizni orqangizdan yaqinda boramiz dedilar. So'ng aytdilar, ko'zlariga yosh olib, "Men do'stlarimni sog'indim" dedilar. "Do'stlarimni sog'indim, do'stlarimga mushtoqman." Yonlarida turgan sahoba ikrom so'radilar. "Biz emasmi do'stingiz?" dedilar. "Ya Rasululloh, do'stingiz biz emasmizmi?" degan edilar payg'ambarimiz alayhisalom. "Yo'q" dedilar. "Sizlar mana ashobimsiz, sahobamsizlar. Do'stlaringiz kim?" "Do'stlarim mendan keyin meni ko'rmasdan menga iymon keltiradigan ummatim" dedilar. Va ularni hali dunyoga kelmaganlarni sog'indim, mushtoqman dedilar. "Sizni bizni sog'inganliklarini aytdilar. Holbuki biz hali dunyoga kelmagan edik, tarixda yo'q edik. Lekin hali dunyoga kelmagan ummatini sog'indim" deb ko'zlariga yosh olgan payg'ambarimiz alayhissalom bu dunyoga rahmatan lil olamin bo'lib kelganiga hammamiz iymon keltirgan bo'lsak-da biror marta ko'zimizga yosh olib eslamabmiz. Xuddi shunday qilib sog'indim-a demabmiz-a. Ana shuning uchun biz mavlid qilamiz, azizlar. Sog'inch ozgina bo'lsa ham paydo bo'lsin deyiladi. Ozgina bo'lsa ham muhabbat paydo bo'lsin. Payg'ambari bu degan zotni eshitganida inson qalbi titrab, oshiqdek yuragi o'ynasin. Chunki mana shu zoti va barakot bizni shafoat kunandamizdir.